Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, hürmetli televizyon görüşler. Haftalık Muşim Haber'de programımızın görüşmelerine kızgın karşılayalımız. Ben Abdullah Yalpın. Programımızda bir hafta içi de vatanımız Şarif Türkistan ve dünya gün tertibiyle alakadar bulup ötken en muşim haberlerini huzuruna olsunumuz. Kaynamızda kıtanlar ekranımızda bulsun. Japonya'da ötküzülgen namayışta Xitay asaslıq nişan kılındı. 9 may Yaponiyaning poytaxti Tokyoda Osiyodagi kishilik huquq, erkinlik va demokratiyaga hurmat va hamkorlik temasi namoyishi o'tkazildi. Osiyo davlatlaridan kelgan kishilik huquq tashkilotlarining a'zolari birlikda Tokyoning Shibuya rayoniga joylashgan Birlashgan Davlatlar universiteti binosi oldida mazkur birlashma namoyishini tashkillagan bo'lib, Xitoy asosliq nishon qilingan. Namoyishchilar Sharq Turkiston, Burma, Kambodja va Mongoliyaning bayroqlarini ko'tarib, terrorchi Xitoy Uyg'ur qirg'inchiligini to'xtat, Sharq Turkistonga erkinlik, Janubiy Mong'oliyaga yordam qilayli deb shiar to'lab, Xitoyning Sharq Turkistondagi terror siyosatiga va Xitoyning ichki sirtidagi jinoiy qilmishlariga norozilik bildirgan. Xitoy mutaxassislarining virusni biologik qurolga o'zgartirish haqidagi hujjati oshkorlandi. Fransiya xalqaro radiosining xabarida bildirilishicha, Avstraliya taratqonlari necha kun burun Xitoy tadqiqotchilarining SARS tajisiman virusini biologik qurolga aylantirish to'g'risidagi bir qonun hujjatini oshkorlagan bo'lib, Xitoy buni inkor qilib norozilik bildirgan. Avstraliya taratqonlari oshkorlagan mazkur hujjatda Xitoyning harbiy qismlaridagi mutaxassislar SARS tajisiman virusini biologiyalik qurolga aylantirish masalasini muzokara qilgan bo'lib, 3-chi dunyo urushida biologiyalik qurol ishlatilishi mumkinligi, yana kelib asosli qurolga aylanishi mumkinligi qatorliq farazlar tilga olingan. Xabarda qayd qilinishicha, hujjatda ko'rsatilgan 18 avtorning ba'zilari Xitoyning ommaviy sahiya va harbiy sohasidagi yuqori darajalik amaldorlari bo'lib, ularning ichidagi 10ining Xi'an havo armiyasi harbiy tibbiy universitetiga munosabatli olimlar va qurol mutaxassislari ekanligi ma'lum bo'lgan. Bu universitetning tadqiqot saviyasi intayin yuqori darajada xatarlik degan turga kiradi ekan. Xitoy yer shari vaqt kelsa bu haqda raddiya maqolasi e'lon qilib, buning faqat nazariyaviyligi intayin kuchlik bo'lgan bir ilmiy asar ekanligini, Xitoy mutaxassislarining necha yil burunqi virusni biologiyalik qurolga aylantirish haqidagi fikrini navbatdagi Xitoy virusiga bog'lab izohlashga qarishtirganligini bildirgan. Yer shari vaqt kelsa yana ismini oshkorlashni xohlamagan Xitoy tahlilchisining so'zini naql keltirib, Hava Armiyasi Harbiy Tibbiy Universiteti munosabatlik sohadagi tadqiqot o'rni emas. Mazkur kitobdagi mazmunlar eshib kelsa bir ilmiy nuqtai nazar degan. Ma'lum bo'lishicha, mazkur hujjat 2015 yili yozilgan bo'lib, Amerika Tashqi ishlar ministerligi amaldorlari bultur 5 mayda virusning manbasini tekshirish jarayonida bu hujjatga erishgan. Mazkur hujjatda SARS virusi yangi gen quroli davridan darak beradi deb sifatlangan. Xitoy yangi nufuz statistika natijasini e'lon qildi. Xitoy nufuz tekshirish tarmoqlari 11 may Xitoyning 7-chi qitimliq umumiy nufuz tekshirish natijasini e'lon qilgan. Xitoy doiralari har 10 yilda bir qitim umumiyuzlik nufuz tekshirilgan bo'lib, bu qitimliq nufuz tekshirish natijasida ko'rsatilishicha, Xitoyning umumiy nufuzi 1,411,780,000 yetib, butun dunyo nufuzining 18%ini egallagan. Xitoyning o'rtacha yosh nisbati 38.8 yosh. 15 yaşdan 58 yaşqacha bo'lganlarning 894 milliondan ortiq bo'lib, emgak kuchining yetarli ekanligi bildirilgan. Xitoy taratqonlarining bu vaqtdagi xabarida Sharqiy Turkistonning umumiy nufuzining 25,852,000 ekanligini, Xitoy nufuzining 1.83%ini egallaganligi, 2010 yildagi nufuz sonidan 0.2% oshganligi bildirilgan. Holbuki bu vaqtdagi dokladlarda ko'rsatilishicha Sharqiy Turkistondagi nufuzning ishlash nisbati 2017 yildan buyon zo'r darajada tuvalligan bo'lib, 2017 yildan 2019 yilgacha Sharqiy Turkistondagi tug'ilish nisbati 15.88%dan 8.14%ga tushib qolgan. Yana qisqagina 2 yil ichida 50%ga yaqin tuvalligan. Sharqiy Turkistondagi nufuzning tabiiy ishlash sur'atiga o'xshash mazgillikidan shiddat bilan tuvalligan. 2010 yilga solishtirganda Xitoyda 72 million nufuz ko'paygan bo'lsa-mu, ammo nufuzning ishlash nisbatida tuvallash ahvoli ko'rilgan. Bulibmo 2017 yildan keyin Xitoydagi yangidan ko'payish nisbatida roshan tuvallash ko'rilgan. Mutaxassislarning mo'ljallashicha 2025 yilda Xitoyning nufuzi eng yuqori chekka yetgandan keyin tuvallashga boshlashi mumkin ekan. Bu iqtisodning ishlash sur'atiga ta'sir ko'rsatadi ekan. Xitoy doiralarining ichki bolalik bo'lish siyosatimi Xitoydagi tug'ilish nisbatining tez tuvallashini o'zgartirmagan bo'lib,
Bu xil yuzlanish bo'yicha 2030 yilga borganda Xitoydagi 65 yoshdan yuqorilar taxminan 18% ga yetishi mumkin ekan. Yana bir qism mutaxassislar iqtisodiy taraqqiyotga aygishib, Xitoydagi tug'ilish nisbatining Yevropa yoki Singapurga o'xshash tuvalaydiganligini, uzun muddatlik planlar tug'ilish siyosati sababli Xitoy nuposining tik chiziq bo'yicha tuvallab, nupos qirilishish krizisining tixmi eg'ilishadiganligini bildirishgan. Xitoy doiralari yaqinqi yillardan beri Sharqiy Turkistonni xitoylashtirish plani bo'yicha Sharqiy Turkistonga Xitoy ko'chmanlarini yuqori ta'minot bilan ko'chirishni tezlatgan. Xitoyning 21 asr iqtisod to'rining ma'lumotlariga asoslanganda, navbatda Sharqiy Turkiston ko'chman nupos sonining ko'pligida Xitoyning Guangdong, Zhejiang o'lkasidan qolsa 3-chi o'ringa chiqqan bo'lib, 2015 yildan 2019 yilgacha bo'lgan 4 yil ichida Sharqiy Turkistonga 840 000 Xitoy aqullari ko'chib kelgan. Ammo kuzatuvchilar bu sonning amaliyotda tixmi ko'p ekanligini bildirishmoqda. Amerika yana bir Xitoy amaldoriga jazo yurgizdi. Amerika ovozining xabarida bildirilishicha, Amerika 2020 yillik xalqaro diniy erkinlik dokumentini e'lon qilib, bir Xitoy amaldoriga jazo yurgizganligini bildirgan. Xabarda qayd qilinishicha, Amerika tashqi ishlar ministrligi 12 may 2020 yillik xalqaro diniy erkinlik dokumentini e'lon qilgan. Amerika tashqi ishlar ministri Antony Blinken yana Sichuan o'lkasi Chengdu ishxonasining atalmish bid'atning oldini olish va bartaraf qilish markaziy rahbarlik guruhining sobiq mudiri Falungong muridlarini xohlagancha bostirgan Yuhui ismli Xitoy amaldoriga jazo yurgizganligini e'lon qilgan. Antony Blinken bayonotida "Bugun men Yuhuiga jazo yurgizilganligini jakarlayman. U Falungong muridlarini xohlagancha tutqun qilishni o'z ichiga olgan bir qator insoniy huquqlarni dafsanda qildi. Yuhui va uning oilasining hozirdan boshlab Amerikaga kelishiga ruxsat qilinmaydi" degan. Amerika tashqi ishlar ministrligi e'lon qilgan bayonotda Amerikaning har xil muvofiq vositalarini ishlatib, Xitoy va boshqa rayonlardagi kishilik huquqi daxli ta'rif qilganlarning mas'uliyatni ustiga elishini talab qilganligi bildirilgan. Amerika tashqi ishlar ministrligi xalqaro diniy erkinlik ishxonasining mudiri Daniel Nadel tashqi ishlar ministrligining axborot e'lon qilish yig'inida Sharqiy Turkistonning dahshatli vaziyatini tafsiliy bayon qilgan. U bayonotida Sharqiy Turkistondagi xalqning umumiyuzlik jazo lagerlariga solinib, majburiy amgakka va boshqa ishlarga majburlanayotganligini, Xitoylarning Uyg'urlarning uyigacha kirib, ularni nazorat qilayotganligini, sirtqi chiqish uchunmi ruxsat olishga majburlanayotganligini, Xitoyning yovvoyi siyosatlarining Sharqiy Turkistonni usti uchuq turmiga o'zgartirayotganligini bildirgan. U so'zda yana Sharqiy Turkistonda yuz berayotgan fojialarga qarshi Amerikaning ittifoqdoshlari bilan birlikda jazolash tadbirlarini ishga solib, aloqador amaldorlarning javobgarligini surishtirish va ziyonkashlikka uchruvchilar uchun adolatni qo'g'dashni davomlashtiradiganligini hamda bu xil qilmishlarning oldini oladiganligini bildirgan. Amerika hukumatining 2020 yillik xalqaro diniy erkinlik dokumentidagi musafirlar siyosati bobida Amerika hukumatining maydoni o'z davlatidagi musafirlarning ahvolini hal qilish, shundaqla ularni o'z yurtida tura oladigan yoki yurtiga qayta oladigan holatga keltirish, agar bu ahvol hal qilinmasa, hukumat ularni Amerikaga qabul qiladi deganlar bildirilgan. BDTda Sharqiy Turkistondagi inson huquqlari dafsandichiligi haqida yig'in ochildi. Amerika ovozining xabarida bildirilishicha, Angliya, Amerika, Germaniya qatorliq 10-chi davlatning vakillari va inson huquqlarini ko'rsatish tashkiloti, xalqaro kechirim tashkiloti, dunyo Uyg'ur qurultiyi qatorliq tashkilotlar 12 may BDTning Sharqiy Turkistondagi Uyg'ur qatorliq millatlarning inson huquqlari masalasi haqida ochilgan to'r yig'iniga qatnashgan. Mazkur yig'in Amerika, Angliya va Germaniyaning tashkillashi bilan ochilgan bo'lib, Kanada, Avstraliya, Turkiya, Yaponiya, Fransiya, Italiya qatorliq 18 davlat va xalqaroliq inson huquqlari tashkilotlarining qo'llashiga erishgan. Amerikaning Birlashgan Davlatlar tashkiloti turishliq bosh elchisi Grinfield ochilish so'zida Xitoy Sharqiy Turkistondagi Uyg'ur va boshqa yerlik millatlarga qaratgan irqiy qirg'inchilik va insoniyatga qarshi jinoyatini to'xtatmoqchi, Amerikaning bu vaqtda davomli ovoz chiqaradiganligini ta'kidladi. Angliyaning Birlashgan Davlatlar tashkilotidagi doimiy vakili yig'inda Sharqiy Turkistonning hozirgi vaziyatining eng og'ir inson huquqlari krizisidan biri ekanligini bildirdi. Germaniyaning Birlashgan Davlatlar tashkiloti turishliq bosh elchisi Holisken bu to'r yig'inni qo'llaydigan davlatlarning Xitoyning zo'r tahdidiga duch kelganligini bildirdi. Turkiyaning Birlashgan Davlatlar tashkilotidagi bosh elchisi Faridun Sinirli o'g'li Turkiyaning Sharqiy Turkistonda davomlashayotgan inson huquqlari dafsandichiligidan andish qilayotganligini, Uyg'ur qatorliq musulmon millatlarining barcha huquqlaridan bahramand bo'lgan holda
xotirjam yashashining kapolatiga ega bo'lishini umid qildiganligini. Shundaqla BDTning mustaqil tekshirish hay'ati avatib Sharq Turkistonni cheklimsiz tekshirishini qo'llaydiganligini bildirdi. Oldingi hafta mazkur yig'inning ekilmoqchi ekanligi e'lon qilingan ekan, Xitoy BDTga a'zo davlatlarni bu yig'inga qatnashmaslikka chaqirgan va bu yig'inning Xitoyning ichki ishlarga aralashishni maqsad qilganligini tashviq qilgan edi. Ammo Xitoyning qattiq to'sqinligiga qaramay, yig'in yanada 50 nafar vakil va mutaxassislarning qatnashishi bilan dal vaqtida muvaffaqiyatli o'tkazildi. Amerikaning yillik dokumentida Tibet Xitoyning bir qismi degan bayonlar chiqarib o'tildi. Amerika ovozining xabarida bildirilishicha, Amerika Kengash palata a'zolari Amerika tashqi ishlar ministrligining yillik kishilik huquq dokumentida Tibetning Xitoyning bir qismi ekanligi to'g'risidagi bayonlarni o'chirganligini maqtagan. Amerika Jumhuriyatlar partiyasining Kengash palata a'zosi Marco Rubio 5 maydagi bir bayonotida bildirilishicha, u va Demokratchilar partiyasining Kengash palata a'zosi Patrick Leahy tashqi ishlar ministri Antony Blinkenga maktub yozib, tashqi ishlar ministrligi yaqinda e'lon qilgan yillik kishilik huquq dokumentida Tibet Xitoyning bir qismi degan so'zlarning o'chirilganligini qo'llaydiganligini bayon qilgan. Bundan burun Amerika tashqi ishlar ministrligi yillik kishilik huquq dokumentida Tibet haqida to'xtalganda, Tibet avtonom rayoni va Sichuan, Qinghai, Yunnan va Gansu o'lkalaridagi Tibet avtonom oblasti va Tibet avtonom nahiyalari Xitoyning bir qismi degan jumla bilan boshlab kelgan. Ammo yaqinda e'lon qilingan yillik dokumentda bu jumla chiqarib o'tilgan. Blinkenga avatilgan maktubda biz Xitoy Kompartiyasining o'tmishdagi yoki navbatdagi vaziyatga bo'lgan bayonlarini tanqidiy qarashsizlik qabul qilmasligimiz kerak. Xitoy tarixni burmalaydi. Hatto o'zining siyosiy nishoniga yetish uchun tarixni butunlay o'zgartirib yozadi deganlar bildirilgan. Shundoqla insoniy huquq va demokratiyani ilgari surishning Amerika tashqi siyosatining yadrosi bo'lishi kerakligi ta'kidlangan. CNN Uyghurlarning o'z uylarida tutqunga o'xshash yashayotganligini fosh qildi. Amerika CNN kanali 9 may Uyghurlar haqida yana bir tafsili xabar e'lon qilgan bo'lib, Xitoyning Sharq Turkiston xalqini bostirish siyosatining namoyandalaridan biri bo'lgan atalmish qo'shmoq tuqqan siyosati fosh qilingan. Xabarda bildirilishicha, muxbirlar aloqador kishilarni maxsus ziyorat qilish orqali Xitoy doiralarining Uyg'ur oilalariga Xitoy xizmatchilarini avatib, ularni nazorat qilganligini, Uyg'urlar har oyda Xitoy doiralari avatgan 4 kadrni kutib olishga majbur bo'lganligini, bu ahvolning 2016 yildan hozirgacha davomlashayotganligini egilgan. Xabarda Xitoy kadrlarining atalmish qo'shmoq tuqqan nomida Uyg'urlarning oilasiga o'rilishib, oila a'zolaridan har xil savollarni so'rab xotira qoldirganligi, oildagi cho'nglarning o'z e'tiqodini yashirish uchun balalarga musulmon kimligini inkor qildigan yoki uyda Qur'on yo'q, joynamoz yo'q degandek so'zlarni o'g'itishga majbur bo'lganligi bildirilgan. Bildirilishicha, Xitoy doiralari nazoratga avatilgan Xitoylarni yetakchi qo'llanma bilan ta'minlagan bo'lib, oila a'zolaridan sezgir savollarni so'rganda jiddiylashgan, javob berishdan o'zini qochirgan, uyida diniy buyumlarni saqlagan kishilarni masala bor kishi deb qarash kerakligi ko'rsatilgan. Bulubmu balalar yolg'on so'zlashni bilmaydi deb qarab, ko'plagan savollarni balalardan so'rash usuli qo'llanilgan. Xitoy doiralarining bu yil 2 oyda atalmish Xinjiang gazetasida e'lon qilgan maqolasida atalmish qo'shmoq tuqqan siyosati e'tirof qilingan bo'lib, 1 million 100 000 Xitoy kadrining 1 million 600 000 omma bilan tuqqanlashtirilganligi oshkorlangan edi. Xitoyning Turkiyadagi elchi maslahatchisi vaksina va Uyg'ur haqidagi savollarga javob berdi. Turkiya Jumhuriyat gazetasining xabarida ma'lum bo'lishicha, yozuvchi Mustafa Balbay 10 may Xitoyning Anqarada turishli bosh elchixonasining elchi maslahatchisi Chang Yuqo bilan to'r orqali suhbat o'tkazib, Xitoy vaksinasining Turkiyada ta'minlanishining to'xtab qolish sababi va Sharqiy Turkistondagi Uyg'urlar uchrayotgan zulmlar haqida to'xtalgan. Chang Yuqo vaksina haqidagi savollarga javob berib, vaksinani 40 davlatga sotamiz. Turkiya hozirgacha erishgan 26 million vaksina bilan birinchi o'rinda turdi. Aprildan boshlab Xitoydan 300 million ko'lamlik vaksina amlash xizmati boshlandi. Bu sababdan Turkiyaga avitishmi to'xtadi. Buning hech qanday siyosiy yoki shuningga o'xshab ketadigan sababi yo'q. Kelgusi 10 kunda vaksina yana Turkiyaga avitilishi mumkin va tuncha avitilgan vaksina 1 milliondan ortiq bo'ladi degan. Chang Yuqo yana Sharqiy Turkistondagi irqiy qirg'inchilik, zo'r ko'lamda tutqun va Uyg'urlarga qaratilgan boshqa siyosatlar haqidagi savollarga javob berib, Xitoyning terrorlikning oldini olish uchun harakat qo'llanganligini, Xitoyda bir farzand siyosati yo'lga qo'yilgan bo'lsa-mu, lekin Uyg'urlarning bu siyosatdan ta'sirga uchramoqligini,
til yezik cehetimo hiç kanda çekleme yokluğuna, irki kırgınçılık hakkıdaki ayıplaşlarının asasız ikelikin eğitip bilgilegan, o yana yakında aşkalanan Xtay'nın virüsünü biyologiyeli kuralığa aylandırış planı hakkıdaki ayıplaşlarını rad kılıp, bu meselini şundakla Uygur meselesini Amerika'nın planı edip görsetken. Xtay Belgiye'ni içki işlerine arlaşmasıqı çakırdı. Fransiya Xalqara Radiosu'nun haberde bildirilişçe, Xitay Taşqı İşler Ministri Wang Yi bilen Belgiye Taşqı İşler Veziri Sophie Wilmes 8 May telefon sohbeti ötküzgen bulup, Şarkı Türkistan bilen Hong Kong meselesi oturuğa koyulgan. Haberde kaytkılınışça, Wang Yi telefon sohbeti de Xitay bilen Avrupa'nın okşumağın ictimai tüzülmesi ve tarihi ve medeniyet arka körünüşü barlıqını, ular bir-birine hürmetlişi, bir-birge beraber muamel kılışı ve sohbet arkalık düşünüşünü küçeytiş kereklikini bildirgen. Şundakla Belgiye'nin Avrupa İttifakı'da icabi rol oynayıp, Xitay Avrupa münasibetinin uzun müddetlik ve mukum terakkiyatını ilgili sürüp, iki taraf halkıya tıxımı yakşı nəb yetküzüşünü ümit kıldıqalıqını, Xitay Belgiye'nin ihtiyacıya asasen yokumğa karşı turuşka zürür bolğan yardımlarını berdiqalıqını, Xitay bazarının Belgiye'ye uçuq ikelikini, Belgiye'nin tıxımı köp terakkiyat fırsatı bilen təminleriqalıqını təkidligen. Wang Yi sözü de yana, konu pədisi boyunca Şarkı Türkistan ve Hong Kong meselesinin Xitay'nın içki işi ikerlikini, bu meselesine hiç kandan devletin ağırlaşıqa yol koymadığını bildirgen. Bildirilişçe, bu yıl Xitay bilen Belgiye diplomatik münasibet ornatkalıqının 50. yıllıqı bulup, Belgiye Taşqı İşler Veziri Wilmes söhbette, Belgiye Xitay bilen bulgan münasibetke intayın ähmiyet bölgalıqını, ixtilapını muvaffaq bir taraf kılıp, iki tarafının iqtisad, soda, dehqançılıq, Avyasiya Qatarlıq sahalarındaki terakkiyatını ilgili sürüşünü ümit kıldıqalıqını bildirgen. Əsli 5 May Belgiya Parlamenti Taşqı İşler Komitetida Xitayının Şarkı Türkistan'daki cinayet kılmışlarına guvahlıq beriş yığını ötküzüldüğün bulup, guvahlıq berişke Gollandiyadaki lager şahidi Kılbınur Sıdıq hanım təklif kılıngan. Ama oylumağın yerde nəmalum kişilerin Belgiya hükümet orullarına kılgan tor hücumi sebeplik, ispat anlaş yığını bir neçe hepte keynige sürülgen. Şarkı Türkistan'daki dini bastırış hakkında yeni dokulat ilan kılındı. Amerika'da faaliyet kılıp atkan Uygur kişilik hukuk kuruluşu bugün Xitay'nın Şarkı Türkistan'daki dini bastırış hakkında İslam mahrum kılındı, Xitay'nın Uygur imamlar ve dini zatlarını bastırış inamlıq yeni dokulat ilan kılgan. 79 betlik mezkur dokulatı eğitilişe erişilgen delil ispatlarına asas kılganda Xitay 2014 yıldan tartıp Şarkı Türkistan'da Uygur ve başka Türkiye Müslümanlardan cemi 1046 dini zatını tutkun kılgan. Bular 850 imam, 122 molla, 20 muazzin ve 33 talibni öz içiga aldıken. Dokulatı bu şahıslar doğrusudaki uçurlarının aile azaları, taratkulardaki haberler, amivi yaki şahsi hüccetlerden erişilgenliki, Xitay'nın Şarkı Türkistan'a alakadar resmi hüccetlerini katlık kontrol kılışı sebeplik, köpünce ekvalda delil ispatlarına erişinin intayin tesihkenliki kayıt kılınğan. Dokulatı bildirilişçe, mezkur imamlar radikal fikir tarqıtış, ammevi tertibini kalayma kallaştırdığan tariqede ammini toplaş, bölgünçilik idiyesini kozgaş qatarlıq tökmetler bilen ayıplengen. Aile azalarının sözüge asaslanğanda bu dini zatlarının asaslıq cinayeti vəz eytiş, dua tilavet kılış ve imamlıq vəzifelerini öteşken. Dokulatta tutkun kılınğan dini zatlarının 96%'nin kemdigende 5 yıllıqtın yukarı kamaq cezasıga, 25%'nin 20 yıllıqtın yukarı kamaq cezasıga hüküm kılınğanlığı. Bunların içi diyene 14'nin ömürlük kamaq cezasıga hüküm kılınğanlığı körüstligen. Dokulat diyene bu kişilerge hüküm kılınğan cezalar hakkıdaki resmi sot hücidinin tepişinin tesihkenliki, Xitay'nın bolsu bu ayıplaşlarını rad kılıp, bunu dini əsəbilikki karıştırış dəb süpətligenliki. Halbuki erişilgen hüccetlerge asaslanğanda adetteki dini faaliyetlerinin mu Xitay tarafından radikalleşiş deb karalgalıqı bayan kılıngan. BBC bugün bu haqta tefsili haber ilan kılgan bulup, haberde Xitay kanunu mutakassisi George Washington Üniversitesi'nin profesori Donald Clark'nın bu haqtaki bayanları nakıl kılıngan. O sözde aşkulluq tarqıtış deb atılgan cinayetinin doğru ayıplash yaki emesliki doğrusudaki münazirini bir ketki qayırıp koyup, oturuğu koyulgan delil ispatlarının bu ayıplashinin asası bar yokluğu qarap baqaydı. Bu ayıplashlarga asas kılınan işler içi de sakal koyuş ve haraq içmeslik mi bar? Yani bu alaqıdır ayıplashlarının asası yokluğudun direk berido degen. Uygur kişilik hukuk kuruluşudun Peter Irwin bu vaxtki sözüde imamlarının nişallaşının arkası da onlarının cemiyet azalarını bir yerge toplaş küçü barlıqı, yani onlarının cemiyetke bolgan təsiri sebepidin Xitay'nın uzundun beri imamlarına köz dikip gelgeldeki təkidlengen. Xabar diyene Şarkı Türkistan nüfusunun pütkül Xitay nüfusunun 1.5%'ın təşkil kıldığanlıqı,
Ama kolga ilinganlarının 21%'den teşkil kıldığanlığı. Xitay tarafından türmege taşlanğanlarının sanının 2017 yıldan başlap körnerlik eşiği başlağanlığı tilge ilingan. Ceza lagiri meselesi halkaradı kün tertipki kelgendikken Xitay rejimi inkar kılıçtın itiraf kılıçkı ötken basımı bu orullarının terbiyeleş lagiri işkellekini 2019 yılı hemmeylerinin okuş pütürgellekini Şarkı Türkistan'da dini itikadının hiç kandak çeklemege uçurmaydıqanlığını jars edip gelmekte. Ama izdiriki bolmagan dini zatlarının, ziyalilerinin, serhillerinin nöbetteki ekvali hakkıda düşünce beriştin özünü kaçırıp gelmekte. Uyghur nüfusunun kısa müddet içinde tövellep getişi Rivanda ve Kamboja irki kırgınçılıkıdan eşip getti. Amerika Avazı'nın haberde bildirilişçe Avustralya'nın akıl ambri Avustralya Stratejilik Siyaset Tetkikat Merkezi ASPI 13. May yeni dokulat ilan kılıp, Xitayning Sharqi Turkistonda yo'l qo'ygan majburiy pilanliq tug'ut siyosati sababli Sharqi Turkistondagi Uyg'ur qatorliq millatlarning tug'ilish nisbatining qisqa muddat ichida jiddiy tovarliganligini oshkorlagan. Mazkur dokumentda oshkorlanishicha Xitoy 2017-yil 4-oydan boshlab Sharqi Turkistonda atalmish qonunsiz tug'ishga zarb berish faoliyati boshlagan bo'lib, Xitoyning bu qilmishi Sharqi Turkistondagi tug'ilish nisbatining misli ko'rilmagan darajada tovarlashini keltirib chiqargan. Xitoyning bu qilmishi Sharqi Turkistondagi tug'ilish nisbatining misli ko'rilmagan darajada tovarlashini keltirib chiqargan. 2017-yildan 2019-yilgacha bo'lgan 2 yil ichida Sharqi Turkistondagi tug'ilish nisbati 48.74% tovarlagan. Dokumentda oshkorlanishicha tug'ilish nisbati eng tovan rayonlarning ko'pinchisi Uyg'urlar asosliq o'tiraqlashgan mahallalar ekan. Sharqi Turkistondagi Uyg'ur va boshqa millatlarning nisbati 90%dan ko'proq bo'lgan nahiya bozorlarida tug'ilish nisbati o'ttiri hisob bilan 56.5% tovanlagan bo'lib, boshqa nahiya bozorlarga qaraganda zo'r nisbati tushib ketgan. Bunda qisqa muddat ichida tug'ilish nisbatining zo'r darajada tushib ketishining asosiy sababi bo'lsa, Xitoy yo'l qo'ygan yuqori summali jarimana, intizom jazosi va jazo lagerlariga qamash tahdidi qatorliq majburlash tadbirlari ekan. Undan boshqa Xitoy Sharqi Turkistondagi pilanliq tug'ut xodimlarini atalmish qonunsiz homildor ayollarni baldur bayqab bartaraf qilishga buyurgan. Dokumentda ko'rsatilishicha Xitoyning Sharqi Turkistonda yo'l qo'ygan majburiy pilanliq tug'ut siyosati Uyg'urlar va boshqa yerlik millatlarning sonini azaytish bo'lib qolmasdan, balki nufus kontrol qilish orqali ularning ijtimoiy va siyosiy ta'sirini ojizlashtirishdan iborat ekan. Dokumentda yana bizning tahlilimiz ilgirki xizmatlarni xulosalash asosida e'lon qilingan bo'lib, Xitoyning Sharqi Turkistondagi qilmishlarining irqiy qirg'inchilik jinoyatini shakllantirganligini qoyil qilarlik paket bilan ta'minlaydi deyilgan. Birlashma agentligining xabar qilishicha, dokumentning avtorlarining biri va Avstraliya Strategik Siyosat Institutining tadqiqotchisi Nathan Rosser bu haqda to'xtalib, Birlashgan Davlatlar Tashkiloti dunyoning tug'ut statistik sonliq ma'lumotlarini to'plashga boshlagan 71 yildan buyon ma'lum rayonning tug'ilish nisbatida bundoq misli ko'rilmagan darajada tovarlash ahvoli ko'rilmagan. Sharqi Turkistondagi nufusning qisqa muddat ichida shiddatli tovarlab ketishi, Suriyadagi ichki urush, Rivanda va Kamboja irqiy qirg'inchiligi mazgildagi tovarlashdan eshib ketdi degan. Xitoy bilan Rossiyaning O'rta Osiyodagi ta'sir kuchi raqobati kuchayishga boshlandi. Amerika Avazı'nın haberde bildirilişe Amerika armiyesi Afganistan'dan çekinişke başlaşı bilen Xitay'nın endisi küçüyüp, Otur Asya devletleri bilen bolgan alakını kayıtıdın küçü etken bulup, Rusya taratkuları Xitay'nı katlı tenkıt kılışkı başlayan. Haberde kayıt kılınışa Amerika askerlerinin Afganistan'dan çekinişi Otur Asya'nın bihaterlik meselesine kayıtıdın dikkat kozgaşkı sebep bolgan. Xitay yeniden kurulgan 5 pilos 1 mekanizmadan paydalanıp, Otur Asya devletleri bilen bolgan alakını küçü etken. Ama Rusya taratkuları Xitay'ın Otur Asya devletlerinin içki işlerine arlaştı deb katlı tenkıt kılgan. Bildirilishicha Rossiyaning mustaqil gazetasi 14 may maqola e'lon qilib, Amerika Afg'onistondan askarlarni chekindirishga boshlagandan buyon Xitoyning O'rta Osiyoning bexatarligiga ko'ngil bo'lishga kelishib, Rossiyaning orqa hovlisidagi davlatlarda ta'sirini kuchaytirishga boshlaganligini bildirgan. 12 may Xi'anda ichilgan Xitoy va O'rta Osiyodagi 5 davlatning tashqi ishlar ministrlari uchrashishidan bir kun burun Rossiyaning asosliq to'rt taratqusi bo'lgan Linda Tore uzun maqola e'lon qilib, Xitoyning O'rta Osiyo davlatlarining ichki ishlariga aralashganligini qattiq tanqidlab Moskvaning Osiyo davlatlariga yordam berib, mazkur davlatlarning egalik huquqini qo'g'dash orqali Xitoyning ta'sirini ojizlashtirishi kerakligini ta'kidlagan. Maqolada yana ilgari Xitoyning O'rta Osiyodagi ta'sirining iqtisodga markazlashganligi
Ұттыр Асияның бейхатерлікі вә сиясытының Москва тарапыдың контрол қылынғалықы, әмі Америка әскерлерінің Афғанистандың чекініші вә Қытайның Шарқы Түркістан мәселесіні түп елдізінің әл қылышқа орнышы білін, Қытай білін Росияның Ұттыр Асиядегі таңпонлық бұзылышы мүмкелікі қайт қылынған. Bildirilishicha, Shiyanda o'tkazilgan tashqi ishlar ministrlari yig'inining qiziq nuqtalaridan biri Turkmaniston va Afg'oniston vaziyati bo'lib, Amerika va Shimoliy Atlantik Aktiv tashkiloti Afg'onistondan askarlarini chekindirgandan keyin Turkmanistondan tabiiy gaz yetkazishni cho'ridigan bexatarlik masalasi kun tartibiga qo'yilgan. Ba'zi tahlilchilarning bildirishicha, Amerikaning Afg'onistondan chekinishi O'rta Osiyo davlatlari Xitoy va Rossiya uchun bir davrning oxirlashganligidan darak beradi ekan. Bu davlatlar bunundan keyin O'rta Osiyo bexatarlik masalasiga bevosita yuzlanishi va hal qilinishi kerak ekan. Xitoy duch keladigan xiris teximi og'ir bo'lib, bu vaziyat O'rta Osiyoning bexatarlik masalasi bo'lib qolmay, balki Sharqi Turkistonning vaziyatiga ta'sir ko'rsatdi ekan. Undan boshqa Xitoy yana O'rta Osiyo tabiiy gaz turbi yo'lining bexatarligini qanday qo'g'lashni o'ylashishi kerak ekan. Rossiya ham harakatga o'tgan bo'lib, Rossiyaning navbatda Tojikistonga joylashgan 201 piyoda askarlar diviziyasi bor ekan. Rossiya armiyasi oldingi oyda Tojikiston armiyasi bilan keng ko'lamlik birlashma harbiy manevr o'tkazgan bo'lib, bir qancha mashq o'rni Afg'onistonga yaqin joyda ekan. Rossiya davlat mudofaa ministri yaqinda Afg'oniston bilan chegaralandigan O'zbekiston va Tojikistonni ziyorat qilib, bu rayondagi Xitoyning ta'sirini to'sishga kirishgan. Xalqaro oila kunida Sharq Turkistondagi vayron qilingan oilalarga ko'ngil bilish chaqiriqi o'tirg'i qo'yildi. 15 may Birlashgan Davlatlar tashkiloti tomonidan oilalarni qo'g'dash va kuchaytirish maqsadida xalqaro oila kuni qilib bekitilgan bo'lib, xalqaro Sharq Turkiston tashkilotlari birligi bu kunda xalqaro jamiyatni Xitoyning Sharq Turkistondagi oilalarni parchalash jinoyatini to'xtatishga chaqirdi. Xalqaro Sharq Turkiston tashkilotlari birligi ijtimoiy tarmoqlarda bu haqdagi sonli ma'lumotlarni tilga olgan asosda qisqacha bayonot e'lon qilib, Xitoyning kundan-kunga kuchayotgan assimilatsiya siyosati natijasida Sharq Turkistondagi oila a'zolarining bir-biridan ayrilib ketganligini, bolalarining majburiy tartib elinganligini, boshpanasiz qolgan qizlarning Xitoy bilan to'y qilishga majburlanganligini, atalmish qo'shmoq tuqqan siyosati bilan har bir uyg'urning uyiga Xitoylarni o'rinlashtirganligini bayon qilib o'tdi. Bayonot yana chat allarda yashayotgan uyg'urlar taraqqiy qilayotgan texniki davridami tuqqanlar bilan hech qanday usulda aloqa qilisha olmayotdi. Sharq Turkistonda jamiyatning asosi bo'lgan oilalar Xitoylar tomonidan har xil usullar bilan vayron qilinmoqda. Bu sababdan barlik xalqaro tashkilotlarni bulibmi BDT'ni konkret tadbirlarni qo'llanib Sharq Turkistondagi oilalarga qaratilgan sistemalik irqiy qirg'inchilikning oldini olishga chaqiramiz deganlar bildirildi. Tadqiqotchi Adrian Zenizning bundan burun e'lon qilgan dokumentida Sharq Turkistondagi Uyg'ur qatorliq millatlarning 2 milliondan ortiq farzandlarining ballar lagerida assimilatsiya qilinayotganligi qayd qilingan bo'lsa, Yangi liniya institutining dokumentida 2017-yildan 2019-yilgacha bo'lgan oralig'da oilasidan ayrilib etilib, ballar lagerga qamalgan o'smirlar sonining 76.9% ko'payganligi ko'rsatib o'tilgan. Nupsning tövəlləşki qarab yüzlənişi Xitayını əndişigə salmaqda. Valkoçisi jurnalı xəbərinin 14-cü maydakı xəbərdə bildirilişə Xitay ilgiri nupus köpüyüb ketişdən əndiş qılğan bolsa, növətdə nupusnın tövəllə vatqanlıqıdan əndiş qılmaqdikən. Xitay səyşənbə günü elan qılğan 7-ci növətlik nupus statistikisi nəticisi görüsülüşə 2020 yılıqıca Xitaydakı tuğuluş nisbiti uda 4 yıl tövəlləgən. Umumi nupusnın eşi sürəti astılab, toxtab qılış basqışıqı kilib qalğan. Undan boshqa nupusning 20%ini 60 yosh yoki undan yuqori yoshdagilar egallagan bo'lib, qayrilishish krizisi ko'rilishga boshlagan. Xabarda tahlil qilinishicha, bu navbatlik nupus tekshirish natijasi Xi Jinpingni mushkul ahvolga tushirib qo'ygan bo'lib, Xitoy Kompartiyasi yo pilanliq tug'ut siyosati va ko'chmanlarni kontrol qilish siyosatini bo'shashtirishi yoki iqtisodning eshishini ostiltish xatiri elib keldigan bu siyosatlarda ching turishi kerak ekan. Bildirilishicha Xitoyga o'xshash nupus ko'p davlat uchun aytganda nupus ko'payishining to'xtab qolishi va yashanganlar nuposining ko'payishi moliya chiqimini oshirish bilan birga iqtisodga hayotiy kuch bag'ishlaydigan yosh amga kuchlarining ozayib ketishidan darak beradi ekan. Qadrli ko'rganlarimiz, shuna qilib bu haftalik muhim xabarlar programmamiz mush yerda oxirlashdi. Hafta oxiridagi dam olishingizdan xayrli o'tishiga tilakdoshlik bildirish bilan ayatki kunlik xabarlarimizni ko'rishguncha omon bo'lasizlar. Shunaqa ekran orqasidagi barlik xizmatdoshlarimga ko'pdan-ko'p rahmat aytaman. Assalomu alaykum va rahmatullohi.